Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, aziz obunachilar, sizlar bilan Kamina Alisher. Aziz do'stlar, sizlarga bir qisqachagina bir ma'lumot yetkazib qo'ymoqchiman. Xabarlaringiz bor, Rossiya bilan Ukraina urush bo'lyapti. Shu urush sababli Rossiyaga ko'p sanksiyalar berilgan va shu jumladan YouTube ham sanksiya olgan. Rossiyada hozir YouTube'lar ishlamaydi, promo efirlar ishlamaydi. Xullas, YouTube'da o'zi ishlab turibdi hozircha. Yana ham bilmadim endi ishlash ishlamasligini davomini hali ko'ramiz. Amerika YouTube'ga pul to'lashni ham uzib qo'ygan. Hozir YouTube'ga umuman pul to'lanmayapti. Rossiyadan ko'rayotganlar uchun umuman pul to'langan yo'q. Shu sababli endi YouTube bo'ladimi, yo'qmi hali noma'lum. Shunga hozir Rossiya RuTube degan ekranda ko'rib turibsizlar. RuTube degan sayt ochgan. Ну, как YouTube'ga o'xshagan narsa, faqat RuTube. Opisaniyaga qoldiraman. Men o'zim ham RuTube'ga kirib registratsiya bo'lib qo'ydim, har ehtimolga qarshi. O'sha yerga videolarimni chiqarib boraveraman. Endi bir-birimizni yo'qotib qo'ymaslik maqsadida sizlarga buni ma'lum qilmoqchiman. Mana shu opisaniyaga o'tib, agar sizlarda Play Market'ga RuTube deb yozsangiz, RuTube'ga kirasizlar va Play Market'dan skashatib qo'yganingizdan keyin xuddi YouTube'ga o'xshagan. Albatta, ko'p kamchiliklari bor, hali dorobotka qilinmagan, lekin ichida уже videolar qo'yilib boshlagan, ruskiy auditoriyani videolari juda ham ko'p. Bu ham menimcha asta-sekinlik bilan shu YouTube'ga o'xshab rivojlanib ketadi degan umiddaman. Shuning uchun bir-birimizni obunachilar bilan bir-birimizni yo'qotib qo'ymaslik maqsadida sizlar ham skashatib qo'yib turib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying, opisaniyada qoldiraman, men mana shuni ssilkasini qoldiraman. Agar mana shu urush sababli vaziyat boshqacha tus oladigan bo'lsa, shu bir-birimizni yo'qotib qo'ymaslik maqsadida shu RuTube'ga ham o'tib qo'ysalaringiz, endi bu aytib bo'ladimi, yo'qmi, bu YouTube'da kanalimiz yo'qib ketishi ham mumkin. Shuning uchun men sizlarni ogohlantirib qo'ymoqchiman. Lekin to'xtash yo'q. Xudo xohlasa, sizlarga ma'lumotlar berishda davom etaveramiz. Xudo xohlasa, kecha video chiqardim. Videoni ko'rdilaringiz, aktyor, budushiy aktyorlar qidiryapmiz. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Menga Instagramga kirasizlar, Instagramda Alisher Gagra desalaringiz, Alisher Gagra deb chiqib keladi. Bemalol Instagramga sobshenie yozsalaringiz ham bo'ladi. Xohlasangiz Facebookda, xohlasalaringiz Telegramda. Hammasi mana shu YouTube'da ichida, o kanalining ichida turibdi. Bemalol murojaat qilasizlar, aktyorlar kelgandan keyin hammamiz birlashib bu castingni o'tkazishni bir planni qilamiz. Keyin sekin-sekin videoni olishga ham o'tishimiz kerak. Ya'ni serialda. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Albatta bitta like'laringizni kutib qolaman va opisaniyaga o'tib, RuTube'ni ssilkasi orqali podpisatsiya bo'lib qo'yishni ham unutmangizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Hammaga sog'lik, salomatlik.